Shu o'zbeklar keldi deydi-ku. Mana, akalar bilan o'tiribmiz Germaniyada. Dortmund shahrida. Doner kabob deydi. Turklarniki, shu yerda o'tiribmiz musulmonlar joyida. Ha, bizim moshincha mana Merscha. Izenefers, Izenefa degan Merscha. Shunda kelib olib ketishdi. Bizda u Sirdaryoliklar kuch yuradi bizda. Вообще серьезно yurib yuborsan, братан lar. Sirdaryolik bolalar Germaniyada ham bular topib olaveradi-da. Братан taniganlar bo'lsa. U братан Qozog'istondan. Men Sirdaryoda. Germaniyada Zyomamda mana. Tikka Zyomamda. Tikka Zyomam. Ha, братан ham Zyoma. Taniganlar bo'lsa. O'zbek hamma joyda borda. Uyqu olishibdi borku, uyqu olishibdi Germaniyani. Mana shu parkingdagi hamma mashina shularniki ekanda. Hamma o'zbek, o'zimiz Sirdaryoni bolalariniki.